Har bir o'tgan kunimiz bizni mamlakatimiz hayotidagi eng ahamiyatli sana, Mustaqillik bayrami kuniga tobora yaqinlashtirmoqda. Joylarda ushbu qutlug ayyom oldidan yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar boshlanib ketdi. Mamlakatimizning eng chekka hududlaridan biri hisoblangan Mo'ynoq tumani so'nggi yillarda tanib bo'lmas darajada o'zgardi. Tuman markazida, olis ovullarida qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish tadbirlari amalga oshirilib, odamlarning tafakkuri o'zgardi. Ularda ertangi kunga mustahkam ishonch paydo bo'ldi. Bugun Mo'ynoq yirik va nufuzli ilmiy, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy tadbirlar markaziga aylangan. Bu yerga taniqli olimlar, sportchilar, san'atkorlar tez-tez kelib turishadi. O'zbekiston xalq artisti, estradamizda millionlab ixlosmandlariga ega bo'lgan xushovoz xonanda Yulduz Usmonovaning yakkaxon konsert dasturi ham Mo'ynoqliklar tomonidan juda katta quvonch bilan kutib olindi. Estrada yulduzi hafta davomida Qoraqalpog'istonning boshqa chekka tumanlarida ham bayram konsert dasturini namoyish etishni rejalashtirmoqda.